aytilayotgan sunnatlar. 10-chi sunnat. Azonni eshitganda uni takrorlash. Azonni eshitgan mu'min banda uni diqqat bilan tinglashi. Muazzin jumlani tugatishi bilanoq uni ichida takrorlashi lozim. Bu haqda Abu Said radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Qachonki azonni eshitsangiz, muazzin aytayotgan narsani aytinglar", dedilar. Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyati. Qarang, bu juda ham oson, ammo savob bo'lgan, gunohlarni ketkizuvchi, jannatga yetkizuvchi bo'lgan amaldir. Lekin dangasaligimiz, beparvoligimiz oqibatida bunga e'tibor beravermaymiz, amal qilmaymiz. Ko'pchiligimiz hatto bilmaymiz ham. Avval bilmasak, endi bilib oldik. Endi bilganimizga amal qilaylik va boshqalarga ham yetkazaylik. Zero Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlarini yoyilishiga xizmat qilish u zotga bo'lgan muhabbat va ehtiromning yuksak namunasi hisoblanadi. U zot sallallohu alayhi va sallam sunnatlarini aniqlik bilan yetkizganlarning haqqiga mening gapimni eshitib, yodlab, singdirib, so'ngra yetkizgan odamni Alloh ne'matlantirsin deb duo qilganlar. Imom Termiziy rivoyati. Alloh taolo barchamizga har bir ishda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga amal qilishimizga tavfiq ato etsin. Amin. Allohumma salli va sallim ala Muhammadin va ala oli Muhammad.